Endi Premiere programmasida montaj qilishni boshlashimizdan oldin biz bu programmaning nastroykalarini to'g'rilab olishimiz kerak. Quyidagi asosiy nastroykalarni bizlarga to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Diqqat bilan e'tibor bering. Buning uchun Edit paneliga kirasiz, Edit menyusiga kirasiz yuqorida va mana shu yerda Preferences degan punkt bor. Bu yerda birinchi o'rinda Auto Save'ni biz to'g'rilashimiz kerak. Mana bu yerda Auto Save degan menyu bor. O'sha yerga kirasiz va mana shuni mana bu yerda bitishga qo'yish kerak. Automatically save projects, ya'ni proyektlarni avtomatik tarzda saqlash kerak. Buni men har 10 minutga qo'yishni maslahat beraman. Xohlasangiz 3 minutga, xohlasangiz 5 minutga qo'yishingiz mumkin. Bu degani siz ishlayotgan proyekt, mana shu siz qanaydir yangi proyekt ustida ish boshlasangiz, proyektingiz avtomatik tarzda har 10 daqiqada saqlanib bo'lib boradi. Ya'ni bu programma shunday programmaki, Adobe Premiere programmasi kamchiliklari bor. Har zamon ошибка berib qolishi mumkin. Siz katta bironta proyektda ishlayotgan paytingiz ошибка berib qolsa, proyektda saqlanib qilib qo'ymagan bo'lsangiz, ahvolingiz og'ir bo'ladi. Ya'ni siz proyektni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun mana shu auto save'ni yoqib qo'yish kerak, обязательно. Mana yana ko'rsataman. Mana shu 10 minutga saqlanib qilish, automatically save every 10 seconds, 10 minutes. Keyin maximum project versions bu yerga 20 ta qo'yamiz. Bu 20 tagacha faylni saqlanib qilib boradi. Endi bu yerda keyingi punkt media cache degan punkt bor. Mana shu media cache punktiga o'tish kerak. Mana shu yerdan auto save'dan media cache ga o'tasiz. Mana shu yerda media cache files, mana bu yerda save cfa bir nima media cache files next original media files when possible degan joy bor. Mana shu yerga bitishga qo'yib qo'yish kerak. Mana shunday bitishga qo'yib qo'yamiz va bo'ldi. Qolgan joyga teginmaymiz. Bu narsani qanday tushuntiray? Hozir sizga Adobe Premiere programmasi shunday narsaki, agar siz fayllar bilan ishlaganingizda, video fayllar bilan ishlagan paytingizda u ushbu video fayllar uchun qo'shimcha fayllar yaratadi. Va mana shu qo'shimcha fayllarda agar mana shu bitishga qo'yilgan bo'lsa, video fayl qayerda turgan bo'lsa, o'sha yerga saqlanib qiladi. O'sha qo'shimcha mana bunaqangi cfa pic degan fayllarda. Bu o'zi odatda S diskda bo'ladi. Agar mana shu pitichkachani qo'ymasangiz, o'sha qo'shimcha fayllar S diskda paydo bo'la boshlaydi va S diskingiz to'lib ketishiga olib keladi. Shuni oldini olish uchun mana shu yerga pitichkacha qo'yib qo'yamiz. Shu bilan bu yerda bo'ldi. Boshqa hech qanaqangi nastroykaga teginish kerak emas. OK tugmasini bosamiz. Endi keyingi nastroykamiz bu klaviaturani nastroyka qilib olish kerak. Ya'ni siz agar montajni o'rganmoqchi bo'lsangiz, siz albatta klaviaturada ishlashni o'rganishingiz kerak. Klaviaturadagi shortkeylar bor, ya'ni o'sha shortcuts deyiladi. Обязательно o'sha shortcutslarni yaxshilab o'rganish kerak. Ushbu shortcutslarda siz orqali ishingizni ancha tezlashtirishingiz mumkin bo'ladi. Bu xuddi shortcutlar, agar siz bilsangiz, oddiy Windowsda Ctrl copy, Ctrl V, Ctrl X kabi knopkalar bor yoki Ctrl Y, Ctrl V knopkalarini bossangiz ma'lum bir funksiyani bajaradi. Xuddi shunday Premiere'da ham mana bu hozir tepa menyuga kiramiz, Edit'ga. Edit pastida Keyboard Shortcuts degan punkt bor. Mana shu yerga bosasiz yoki Ctrl Alt K knopkani bossangiz chiqadi mana. Va mana shu shortcutlar deyiladi. Mana shu narsalar bu har bir shortcut, ya'ni har bir knopka ma'lum bir vazifani bajaradi. Masalan, S knopkasi kesadi, V knopkasi yana o'sha kursorni tanlaydi, B yana bir ma'lum bir funksiyani bajaradi. Umuman mana shu har bitta klaviaturadagi knopka uchun Adobe Premiere programmasida o'zini vazifasi bor va siz bu yerda knopkalar hammasini o'rganishingiz shart emas. Men sizga asosiylarini ko'rsataman. Birinchi qiladigan ishimiz, siz skachat qilib olgan darslik uchun materiallar papkasida Keyboard degan papka bor. Mana ushbu papka, Keyboard degan papka. Mana shu yerda optimalkeyboards.ks degan fayl bor. Mana shu faylni kopiya qilib olish kerak birinchi o'rinda. Kopiya qilib olamiz. Ya'ni bu optimal keyboards bu meni o'zimni keyboardlarim, ya'ni shortcutlarim.
men ishlatadigan eng asosiy shortkat o'zimga moslashtirib mana shu klaviaturaga qo'yib olganman. Bu primerda o'zini standart shortkatlari unchalik menga to'g'ri kelmaydi. Bular bilan ishlash sal noqulay hamda shuning uchun men o'zimga kerakli bo'lgan shortkatlarni to'g'rilab olganman va mana shu o'zimning shortkatlarimni sizga qo'yishga maslahat beraman. Bu ishlashga juda ham qulaylik olib keladi. Ish jarayoningiz, o'sha montaj qilayotgan jarayoningiz juda ham tezlashadi. Mana shu optimal keyboardni kopiya qilib olamiz. Kopiya qilgandan so'ng S diskga kirasiz. Bu yerda pользовательga kirasiz. Keyin Dreamline'ga kirasiz. Dreamline bu men o'zimning nomim, kompyuterim nomi. Bu yerda siz kompyuteringizga qanaqa nom bergan bo'lsangiz, shunaqa nom chiqadi. S disk pользовательning ichiga o'sha kompyuteringiz nomiga kirasiz. Meniki bu yerda hozir Dreamline deb turibdi. Xo'sh, bu yerda dokumentiga kirasiz, Adobe'ga kirasiz, Premiere Pro'ga kirasiz, 13.0, Profile Dreamline chiqadi. Bunga kirasiz va mana shu yerda Win degan papka bor. Mana shu Win degan papkaga boyagi shortkatlarni tashlaymiz, vstavit qilamiz. Mana hozir tushdi. Vstavit qilgandan so'ng bu yerda hozir bu shortkat ko'rinmayapti. Mana shu men o'zim boyagi tashlagan shortkatlarimiz. Hozir buni o'chirib, qaytadan editga, keyboard shortcutga kiramiz. Mana bu yerda keyboard layout presetda mana bu punktni tushirsangiz optimal keyboard mana shu yerga chiqadi. Mana shunga qo'yamiz hamda pastda OK tugmasini bosamiz. Bo'ldi. Shu bilan hozir klaviaturamizga mening klaviatura nastroykalarim o'rnatildi. Keyingi darslarimizda men sizga mana shu klaviaturadagi shortkatlarni bosqichma-bosqich ko'rsatib boraman.